сопли. Дамы и господа, мы готовы к посадке. Убедитесь, что ремни безопасности застегнуты, спинка кресла в вертикальном положении, столик закрыт. Xonimlar va janoblar, O'zbekistonga xush kelibsiz. Samolyotimiz Islom Karimov nomidagi aeroportga kelib qo'ndi. Mahalliy vaqt bilan soat 5 daqiqa o'tdi. Havo harorati 8 daraja iliq. Kamarlar taqilsin, sabor chirog'i o'chguniga qadar xavfsizlik kamarlari taqilgan holda o'z joyingizdan turmaslikni iltimos qilamiz. Iltimos, samolyot sahnada shaxsiy buyumlaringizni unutmang. Kema komandiri Stankevich Andrey va ekipaj a'zolari nomidan O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi xizmatlaridan foydalanganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr. Дамы и господа, добро пожаловать в Узбекистан. Наш самолет произвел посадку в международном аэропорту имени Ислама Каримова. Местное время 5 часов 5 минут, температура воздуха плюс 8 градусов. Просим вас не вставать со своих мест. Ремни безопасности должны быть застегнуты. До выключения светового доплота не забывайте, пожалуйста, личные безопасности. От имени командира Станкевич Андрей